2009 Diyorjon Karimov o'nimizdagi eng yorqin yulduzlardan biri Abdulla Bo'riyev. Uchrashuvni boshqarib boruvchi hakamlar brigadasi bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi hakam Jamol Najmiddinov hozir. Hozir. Qo'pollik uchun to'pni ortga qaytarishga ham rozi. Haydar Xo'jayev chiroyli kombinatsiya o'tib ketyapti. Bunyodkor hisobni ochadimi? Kontakt. Yo'q kontakt. Bunyodkor katta kuch bilan oldinga o'tmoqda. Zayniddinov. 1 daqiqa 46 soniya qolmoqda. Birinchi taym yakunlanishiga Maqsudov. Rahmon Berdiyev. Va Rahmon Berdiyev yorib kirdi-yu zarbaga ulgurmadi. Bunyodkor davom etadi shturmni. Uff, yaxshi. Va hisob ochilmoqda. Afta gol. Maqsudov o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'yyapti. Albatta o'zi istamagan holda. O'tib ketyapti hozir Bunyodkor Solihov. Qanday harakat. Umidjon Zayniddinov. Rahmon Berdiyev. Qanday yorib o'tyapti markazni Rahmon Berdiyev. Maqsudov. O'ziga so'radi to'pni. Zarba Rashidov. Maqsudov. Karimov. Diyor. Zarba yakın burçakka. Diyor Karimov zarbasi yomon emas uni. Aldab o'tyapti Diyor Karimov Dilmurod va vaziyatni bartaraf etdi. Endi esa Diyor Karimovning zarbasi. Zayniddinov. Solihov. Olimjon Vohidov, Solihov. Jon Vohidov Zayniddinovning uzatmasi darvoza bor. Hozir Domlayev tep dedi lekin tepishga imkoniyat bo'lmadi. U hozir Tor Abdurahmonov 9. Hozir mana shu vaziyatni ko'rib olaylik va gol 2-0. Bunyodkor hisobda oldinga o'tib olmoqda 2 to'p farqi bilan. Xavfli vaziyat. Umidjon Isroilov. Zarba. O'sha uyda tayyorlangan kombinatsion hujumlarning birining yashirin nomi. Olimjon Vohidov. Solihov va darvoza bor. Chalinmagunga qadar futbolchilar o'sha nuqtadan chiqmasligi kerak. Gol! Hisob qisqarmoqda. Murodbek Rashidov. Murod Yusufjonov. Zarba. Zarba! Gol! Hisob qisqarmoqda. 2-1. 3 daqiqa 26 soniya vaqt bor Nevchida. O'xshamadi. Darvoza bo'sh. Endicha gol. Zarba gol. Yorjon Karimov hisobni qisqartiryapti. 3-2 1 daqiqa 18 soniya. Yaxshi aslida bir mahorat talab etadigan omil. Hozir zarba! Salimov topni saqlab qoldi. Variant ham yo'q. Shuhratbek. Foydasi.